Assalomu alaykum, Qosimov Ibrohim, siz bilaman. Mana bu Rolls Royce'ni ko'ryapsizlar. Qaranglar zo'rligini. Men sizlarga, qaranglar, ko'rsataman. Mana buni ko'ryapsizlar. Yurishini. Qaranglar. Endi buni обзор qilib chiqish vaqti keldi. Mana buni qaranglar. Tagida ochadigan narsasi bor. Mana bosasizlar, ozgina ochiladi. Ko'ryapsizlarmi? Вообще zo'r. Qaranglar, qaranglar, zo'r. Ham haqiqiy Rolls Royce'ga o'xshab eshigi mana bunaqa. Ko'ryapsizlarmi? Ichini qarang. Mana buni qaranglar, sizlar mana buni eshigini. Вообще zo'r. Buning narxi 200 ming. Ya, hazillashdim. 200 ming emas. Bu zo'rligi uchun mayli. 350 ming. 350 ming bu. Sotilasizlarmi? Agar Uysozlar ko'chasi 10 etashka Qizil Tom panelida. Ohanrabo 41. Xayr. 4-podyezd. 1-etaj. Ba'zidan kirganingizda mana bitta to'g'ridagi eshik. Ana, kirdingiz, bu tarafdagi eshik. Ha?